Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Horror Uz kanali. Hozir biz parkur o'ynaymiz. Ha. Ha, parkur mahoratini sizlarga ko'rsatib qo'ymasam, Minecraftda emas. Robloxda tur. Men parkur mahoratini sizlarga ko'rsatib qo'ysam, ustimdan kularasizlar shekilli. Seni ustingdan hozir hech kim ko'rgani yo'q. Kalligimga ustimdan kulishadi bular. Kalligini ko'rsatib qo'ya. Ey, ey. Hayotda emas, o'yinda. Da, lekin hayotda ma. Zinadan chiqaman deb o'lib qoldim. Men urush jinni, oho, men 8-chi, 9-chi, 10-chi Mana, ye. Mahoratingni ko'rib kulib yuborishadi o'zi. Hozir ko'rasan meni mahoratchalarimni. U yarim Sendan o'tib ketaman hozir, ko'ra. Bak qiyin ekan. Oppa. Oppa, oppa. Meni mahoratimni ko'ryapsanmi? Yo'q, men seni o'zingni ko'rganim yo'q. Meni mahoratim video davomida bular ko'rib o'tirishdi. Meni o'ynashimni ko'ryapsizlarmi? Men o'zi yarmiga kelib qoldim. Mana qara, mayda yutish ham bor ekanda. Berayotgan. Voy, tushib ketdim. Hozir ko'rsataman sizlarga. 1 minut. O'lish kerak endi. Qanday o'lsam bo'ladi? Boshqatdan o'lmaysan endi. Bitta lazerli, bitta zo'r joy bor edi, ashga borib tur. Aytgancha, mana bu yerda biz qachon yutish hozir. Biz mana bu yerda qachon yutishimiz ko'rinib turibdi. Va mana biz yutish joyimiz. Xullas, ana shu yerda biz yutamiz. Mana sen Bavun. Uppa. Ya o'rtadagi kichkinachalarga ko'rmabman. Sen ham menga yaqinsan shekilli. Sendan uzoqim. Una ekansan. Una. O'rta qo'lmi? Nima turdi ichidasan? Yo'q, uni ichida emasman, men mana bunaqaman. Ha. Mana, mana manmi? Unasan ko'rdim. Sen qara, uni pastda. Yo'q, Muslimmi? Kim bu? Ha, unasan. Men u kalman. Ko'rdim seni. Cho'q. Hozir sizlarga ko'rsataman. Qatib turash joyingda. Mana. Ketur. Hoppa. Hoppa, hoppa. Endi qara, matdagi parkur mahoratlarimni ko'r. Chiterlik bilan o'tib ketaman. Mana, mana, mana. Men ana shuni o'tib ketdim. Video davomida ko'r, videoni senga ko'rsatsam bilasan. Mayli. Menimcha sen ham chiterligingni ishlatgansan. U makkum tegmasdan o'tganimga skelet ko'p bo'lsa bo'ladi. Hoppa berim, hoppa, hoppa. Montajda qo'shib yuborsa bo'ladi. Bo'ladi. Montajga uncha skeletlar qo'shib tashlashmagan. Montaj tortib yuborsam bo'ladi. Da, YouTube Studio tortib olsang, YouTube Studio rostdan tortib olay. Qanday bo'lsa bo'ladi? Voy. Lazerlar. Ya, yo, yo, yo. Senga tiqimjan bekor o'rgatmabman. Ha, sizda qara. Mana buni bosasan. Birinchidan emas. Bunday, bunday, bunday. Ya, yo, mana, mana va